Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Demak, biz siz bilan hozir Registon o'quv markazining yangi filiali, Mirzo Ulug'bek filialida turibmiz. Mening ismim, demak, Asadullo Ozodov. Shu filialning direktori bo'laman. Registon o'quv markazining Mirzo Ulug'bek filiali bu Buyuk Ipak yo'li metrosining yaqinida joylashgan sayohat mehmonxonasi yoki bo'lmasam Davrbank Apex degan joylarni ham, demak, ko'rsatishimiz mumkin. Bu o'quv markazimiz, demak, Toshkent viloyatining Qibray, Bo'stonliq tumanlariga yaqin. Chirchiq tumanlaridan ham o'quvchilar kelmoqda. Marhamat, tanishamiz. Bizning o'quv markazimizda maktab o'quvchilari va abituriyentlar uchun barcha fanlardan muntazam ravishda malakali o'qituvchilar tomonidan darslar qizg'in olib boriladi. Bundan tashqari, bizning o'quvchilarimiz bir necha yillardan buyon o'zimizning malakali o'qituvchilarda tayyorlanib, oliy o'quv yurtlariga grant asosida talabalikka tavsiya etilgan. Siz ham xuddi shular kabi jahon tillari, diplomatiya, yuridikki shu kabi otamalarga grant asosida talaba bo'lish imkoniyatiga egasiz. Shu qatorda siz milliy sertifikat va IELTSga ham tayyorlov kurslariga qatnashish imkoniyatiga egasiz. Rus tilini bilmaganligingiz uchun sizni ishga olishmayaptimi? Yoki oddiy reklamalarni ham o'qiy olmayapsizmi? Yoki bo'lmasam, siz eng yaxshi ko'rgan kitobingiz o'zbek tilida emas, rus tilida nashr qilinayotgan bo'lsa, siz uni o'qiy olmayapsiz. Demak, biz sizga yordam beramiz. Nisbatan qiyin bo'lgan rus tilini biz siz bilan individual yondashgan holda oson o'rganamiz. Birinchidan, agar sizda IELTSdan 5.5-6 ball bo'lsa, davlat institutlaridagi ingliz tili bloki, ya'ni testlari 100% qoplanib beriladi. Ikkinchidan, siz bemalol dunyo darajasida fikrlay olasiz, chunki juda ham ko'p informatsiyali ingliz tilida bo'lganligi sababli sizda to'g'ridan-to'g'ri ko'rish yoki yangi kitoblar chiqqanda bemalol o'qishga imkoningiz bo'ladi. Men Farruh Ozodov, Registon o'quv markazining Mirzo Ulug'bek filialida matematika fanidan dars beraman. Bizda o'quv jarayonlari ertalab soat 8:00 dan kech 20:00 gacha qadar davom etadi. Guruhlarimiz bor va unda biz o'quvchilar bilan har bittasi bilan individual tarzda yondashib dars o'tamiz. Darsimiz faqat 2 soat bilangina cheklanib qolmasdan qo'shimcha tarzda ham albatta olib boriladi. Bunga maxsus to'lov joriy qilinmagan, o'sha 2 soatlik to'lov doirasida bo'ladi. Mana do'stlar, bugun Registon o'quv markazi Mirzo Ulug'bek filialidagi ba'zi ustozlar bilan tanishib oldik. Endi esa bemalol kurslarimizga yozilib, shu ustozlar bilan bevosita o'qish jarayonini boshlashingiz mumkin. Shoshiling, guruhlarimizda o'rinlar cheklangan. Sizni kutamiz.